akalar, bu ishlar sizni dehqonchiligingizni narxini baland qilishi uchun bo'lgan. Maqsad o'zbek brendini ko'tarish edi. O'zbek brendini yuqoriga olib chiqish. Sog'iljon akaning o'zbek brendini yuqoriga olib chiqish. Xotirjam video qilay dedim. Hozir mana 2025-yil 27-chi xudo xolasa aprel. Bu shoftollarni qaranglar mana. Shoftollar. Mana uzum, damiski uzumlar mana. Mana qaranglar bir xilda mana chiroyli holatda. Mana shu videoda oling, bir minut o'tganda o'chirasiz, men gapiryapman, ketaversin mana shunda. Mana qovunlar. Tushunmasdan gruppada bir-birimizni haqorat qilib dehqonlarimiz, bobolarimiz ayrimlari tushunmayapti. Abdumalik taqib qo'yyapti, Abdumalik to'siq qilyapti. Akalar, bu ishlar sizni dehqonchiligingizni narxini baland qilishi uchun bo'lgan. Sizni mehnatingizni qadrlayapsiz. Dehqonlarni, bobolarni, o'zingizni qadringizni, o'zingiz yetishtirgan mahsulot qadrini ko'taraylik deyapmiz. Yaxshi narxga sotaylik deyapmiz. Olib kelib olib, bir kun darrov narx baland chiqadi, 2 kun, 3 kundan keyin narx tushib ketadi. Shu narsani oldini olish uchun bo'lgan. Albatta hech qanaqa birorta mahsulotga taqiq qo'ygan yo'q, uzmasin degan yo'q.